Assalomu alaykum qadrli do'stlar va kanalimizning tasodifiy mehmonlari, sizlar umli gadget kanaldasizlar. Bugun biz sizlar bilan o'z Instagram sahifamizning foto yoki videolarni like'larni qanday qilib ko'paytirishning yana bir ajib usuli haqida sizga video dars berib o'tamiz. Agarda videolarimiz sizga ma'qul bo'layotgan bo'lsa, videoga like bosib, keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizni ko'p kuttirmagan holda videomizni boshlaymiz. Birinchi bizga kerak bo'ladigan narsa Chrome brauzeriga kiramiz. Bu yerning poyst degan joyiga video izlanma hilesi deb yozamiz. Bu stranitsaning bu stranitsa opisaniyada ham bo'ladi. O'sha yerga kirib bemalol kirishingiz mumkin. Mana bu yerdan birinchi chiqqan stranitsaga kiramiz. Kirgandan keyin mana bu yerda bizga silka qo'yiladigan joyi bor. Bu silka video yoki rasmimizning silkasi bo'lishi kerak. Buni qayerdan olamiz? Buning uchun Instagramga kiramiz. Instagramga kirgandan keyin mana bu videoda 614 ta prosmotr bor, like bor ya'ni. Hozir men sizga mana shuni like ni ko'paytirib beraman. Mana bu yerdan ko'proq berib qo'yadi. O'shta tugmachani bosamiz. Shu odamni zikr degan solih ishlarni takrorlab mana bu yerdan kopirovat silkuni bosamiz. Mana endi Chrome'ga kirib post degan joyiga Ставитни басып, отправитни басамыз. Мына видеомыз чыкты. Энди бу жерде нечта лайкны алышыңызды белгилеп алышыңыз мүмкін. Мына 20 та, 30 та. Мен 10 тага қоямын. Отправитни басамыз. Мына 10 та лайк кетті. Енді бу лайклар 2 daqiqa oralig'ida sizga kelishi kerak. Mana 614 ta edi. Stranitsani obnovit qilamiz. 615 ta. Nas. Mana. 625 ta bo'ldi. Endi buni o'rtoqlaringizning video yoki rasmlarini silkasini kopirat qilib bemalol shuni jo'natsangiz bo'laveradi. Like'larni jo'natsangiz bo'laveradi. Agarda video sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. E'tibor uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.